Mana yana bir заказной matraslarimizni tayyor qildik, xudo xohlasa. Bu matraslarni hozir o'z egalariga yetkazib beramiz. Bu matraslarimiz esa Toshkent shahriga yo'l oladi. Kimga shunday matraslar kerak bo'lsa, bemalol Sher matrasga murojaat etaverasizlar, xudo xohlasa. Mana matraslarimizni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Mana matraslarimizni ortib bo'ldik. Matrasimizni razmeri esa 2 metrga 82 santimetr bo'ladi. Пружинasi ortoped. Mana упаковка lar esa заводской упаковка da bo'ladi. Sifati zo'radan, xudo xohlasa. Ikki taraflama bo'ladi. Пружинasi zichidan materialli, xudo xohlasa, chekkalari ham havo chiqadigan joylari bor. Mana kimga shu turdagi matraslar kerak bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib ishlab berishga harakat qilamiz.